Aloqa va axborotlashtirish sohasi rivojlanishining hozirgi bosqichida televideniya zamonaviy jamiyat hayotida muhim rol o'ynaydi. Uning axborot, ma'naviy, madaniy ehtiyojlarini qondiradi. Demokratiya institutining shakllanishini ta'minlaydi, shuningdek, hayotda tub ijtimoiy, iqtisodiy islohotlarni amalga oshirishda aholini faollashtiradi albatta. Ammo mavjud qonun hujjatlariga ko'ra ushbu faoliyat turini amalga oshirish uchun faoliyat turini litsenziyalash talab etiladi. Bugungi kunda ayrim shaxslar tomonidan yuqoridagi normativ huquqiy hujjatlarga asosan teleradio eshittirish, tarqatish, translyatsiya qilish tarmoqlari xizmatlarini ko'rsatish uchun litsenziya olish talab etiladi. Va navbatni esa Samarqanddan tayyorlangan lavhaga beramiz. Marhamat. Xususan Samarqand viloyatidagi bir qator yo'llarda ham harakat tezligi soatiga 60 km ga tushirildi. Jumladan Samarqand shahri M37 Samarqand halqa yo'lining 40-43 km oralig'i, Afrosiyob, Dahbet va Gagarin ko'chalari, Kattaqo'rg'on shahridagi Amir Temur, Samarqand va Ulug'bek Barnoyev ko'chalari, Urgut tumanidagi 4R47, Bulung'ur Urgut M39 yo'lining 57-64 km oralig'i, 4R50, Tayloq Urgut avtomobil yo'lining 22-24 km oralig'i. 4K522 Urgut Pochvon ustaxona avtomobil yo'lining 2 km oralig'i. Bulung'ur tumani 4R47 Bulung'ur Urgut M39 avtomobil yo'lining 5 km oralig'i. Tayloq tumani A37 Samarqand ayni avtomobil yo'lining 2-9 km oralig'i transport vositalarining yuqori tezligi soatiga 60 km etib belgilandi. Bundan ko'zlangan maqsad İnsan ölümü ile bağlı yol transport hodisalarını aldığını alış. Barcha haydovchilardan ushbu yo'l belgilariga amal qilishini so'rab qolamiz. Jahon tajribalaridan kelib chiqqan holda amaliyotga joriy etilgan mazkur tartib yo'llarimizda sodir bo'lishi mumkin bo'lgan har xil turdagi transport hodisalarini oldini olish hamda yo'l harakati ishtirokchilari hayoti va sog'lig'iga foydali bo'lishiga ishonamiz. Hurmatli yo'l harakati ishtirokchilari, o'zingiz va o'zgalar hayotiga xavf tug'dirmang. Doimo ogoh va xushyor bo'ling. Zero har bir inson jamiyatimizning bir bo'lagi ekanini yodda tuting. O'zingizni ehtiyot qiling. Yo'l qoidalariga amal qilishni unutmang. Bugun Chingiz Norqulov, Mashab Ulashev, Samarqand.